Azad Nazar, men Sarvar Usman. Bugün 2023'nin 14. iyuli. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik Palatasi va Senatining O'zbekiston Respublikasi saylangan prezidentining lavozimiga kirishishiga bag'ishlangan qo'shma majlisi bo'lib o'tdi. Marosimda saylangan prezident davlat rahbari lavozimiga kirishish oldidan qonunda nazarda tutilgan tartibda qasamyod qildi. O'zbekiston xalqiga sadoqat bilan xizmat qilishga, respublikaning konstitutsiya va qonunlariga qat'iy amal etishga, fuqarolarning huquqlari va erkinliklariga kafolat berishga, O'zbekiston Respublikasi prezidenti zimmasiga yuklangan vazifalarni vijdonan bajarishga tantanali qasamyod qilaman. Kuni kecha 9 iyulda o'tkazilgan muddatidan ilgari O'zbekiston prezidenti saylovida Shavkat Mirziyoyev prezidentlikning 3-chi muddatiga saylangan edi. Bu voqeani muhokama qilish uchun ko'rsatuvga kimni taklif qilsam ekan deb uzoq o'ylab o'tirmadim. Albatta, Sharof aka Ubaydullayevni taklif qildim. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Sharof aka, qasamyod marosimiga nuroniychilarni ham taklif qilishdimi, bordingizmi? Nurani raisi qatnashayotgan bo'lish kerak. Men bu safar taklif etilmadim. Oldingisida borgan edingiz-a, undan oldingisida prezident Shavkat Mirziyoyev hozir 3-chi marta qasamyod keltirdilar. Avvalgi 2 martasida ham qatnashganman. Endi undan oldingi Karimov ham 1-2 marta qasamyod qilgandi, 25 yil o'tirgan. Farqi shunda. Ular da ham qatnashganman. Endi mayli, navbatdir. Bu safar bizga taklif kelgan yo'q. Nuroniyga faqat bir kishiga taklif keldimi? Menimcha, yo'q, endi Nuroniyning boshqa kontingentlari bor, viloyatlardan keladiganlari bor. Bu endi asosan birinchi navbatda Senat va deputatlar Oliy Majlisi qo'shma majlisi tasdiqlaydi. Taklif qilinganlar orasida bizda ayrim viloyat nuroniylarimiz bor, senator bo'lgan nuroniylar. Xullas, men yo'qman u yerda. Nima bo'lsa ham baribir prezident nutqini eshitgan bo'lsangiz kerak teletranslyatsiyada. Men o'ylayman, men anchadan beri birinchi marta televizorda juda eshitdim. Televizor maroqliroq ham bo'lar ekan, kerakli nuqtalarda hammasini ko'rsatib turganligi uchun televizordan ham juda to'la kuzatish mumkin deb o'ylayman va juda yuksak darajada, yuksak maromda o'tdi deb ayta olaman. Marosimlar endi albatta yuksak darajada o'tadi, yaxshi tashkil etiladi. Ayniqsa O'zbekistonda nutqni nimasi bilan esingizda qoldi? Qanday joylari esingizda qoldi nutqning? Men birinchidan shu qasamyodgacha bo'lgan saylov oldi uchrashuvlarini birma-bir shu prezidentni nutqi davomida ko'z oldimga keltirdim. Shu jihati bilan yangilik bo'ldiki, prezident saylov oldi uchrashuvlarida qaysi viloyatda uchrashuv bo'lgan bo'lsa, o'sha viloyatda yangi kelgusi 7 yillikda nimalar qilinishini, qanday katta-katta davonlar, marralar qo'yilganligini juda birma-bir batafsil aytdi va ayrim nuqtalarda mana shu 7 yillikda masalan jajjigina Sirdaryo viloyatiga 18 milliard dollar nima ajratiladi mablag' deganda sirdaryoliklar joyidan turib ketdi. Bunaqa mablag'ni birinchi marta eshitishi. Yoki Toshkent viloyatida 35 milliard Toshkent viloyati shu 7 yillikda oladi va uni nimalarga mo'ljallanganligi aytilgandi. Bugun yana o'shalarni qisqa bayoni bo'ldi. Keyin endi eng ta'sirli joyi albatta xalqimga sadoqat bilan xizmat qilaman.
mamlakette adalet ve burçumda bacaraman konstitutsiyanın kanun kaydalarına tola raya kılaman degen gaplar. Ne bu gaplarını aldın hemen. Çünkü ikinci kasamiyatı dayan, birinci kasamiyatı dayan. Yani bu tamamı değil ya. Kayta kayta eşkende, kayta kayta sizde yüde çukur aks sada verirdi. Elbette bazı bir gaplar neçin marta takrarlansayam uzunlu mana ve ahamiyatını yok atmaydı. Mazulüman bu saparan kutusundayım oldu. Rahmat. Şaraf Aca, bugünkü sohbatımız ne? 2-7 arası. Deb namlamak için. 2-7 arası. Şevket Mirziyoyev davlat tepasiga kelganiga salkam 7 yil bo'ldi. Saylangan yangi muddati 7 yil. Bosib o'tilgan 7 yildagi asosiy bekatlarni, yutuq va kamchiliklardan eng yiriklarini sanashdan balki boshlarmiz gapni. Bugun aynan ana o'shanday hisobot qiladigan kun. Keyin rejalarga o'tamiz. Men o'ylayman shu masalada men sizni yaqtirman. Sababi ki doğru salkam 7 yıl, 6,5 yıl. Ya endi men de facto aytayapman da o'sha sentyabrda Karimov qaytib kelgandan keyin paytdan boshlab 9 ay endi 7 yillik kerak. Bu gapda xato yo'q. Lekin shu 6,5 yilda biz ba'zi bir yutuqlar deyam, ba'zi bir qo'lga kiritilgan marralar deyam azroq unutib qo'ygan joylarimiz ham yo'q emas. Men shu 2016 yilda prezident qudratga kelgan paytda pensiya yoshida edim. Shu ko'z oldimga keladi. Pochtada pensiya olishda o bir haftaga cho'zilib ketar edi. Haligi ochirit navbat deganimiz turna qator bo'lib ketardi. Bir mahallaning odami bir joyda turib, pochtaning qutisiga, kassasiga ko'zini tikib tursa, odam ochilgan juda alam qiladigan vaziyatlar yuz berardi. Lekin shular orasida chaqqonlar chiqib, o'sha pochtaning xodimlari, o'sha yerda o'zining chaqqonlari 4-5 ming so'm olib, bizdagi ozgina pulimizdan bir 5%, 4%ini olib, sekingina olib chiqib berardi. O'sha ishlar ham bo'lgan. Lekin şu prezident kelganlaridan keyin men de farmon darajasida bo'ldimmi, qaror darajasida bo'ldimmi, har bir pensionerda pensiyasi 20 pensiyani o'sha oyda 28-chi kunidan kechikmay qo'lida yetib berilsin degan qarordan keyin hatto bir kun yarim kun oldin olib kelsa olib keldi, keyin olib kelgan yo'q. Bitta hukm bilan yoki bitta ko'rsatma bilan hal qilsa bo'lar ekan, nimaga biz pochtaning eshigida buncha turpoqqa belanib, depsinib turdik degan savol. Lekin bugun shu narsalar ham esimizdan chiqib ketdi. Endi Sharof aka, gap pensiyadan boshlanib qolgani uchun so'ramoqchiman. Mayli, pensiyangiz razmerini aytmang. Shu 7 yil ichida pensiyangizga necha foiz qo'shildi? Necha foizga ko'paydi? Endi agar haqiqatni alay qiladigan bo'lsak, shu mamlakat bilmayman krizga kirib qolgan ekanmi, boshqa qilgan ekanmi, pensiyaga shu bir 10% qo'shiladi yiliga. To'g'risini aytadigan bo'lsak, Karim paytda 15-20% qo'shilgan paytlari ham bo'lgan. Lekin keyingi paytda shu qo'shimcha juda kam. Men umuman agar to'g'risini aytadigan bo'lsam, shu Mirziyoyev davrida ishga kirganligim uchun, ish haqam ola boshlaganim uchun, yana bitta tomoni dastlabki yillarda faqat nuroniy jamg'armasigina ham pensiyasini olar edi, ham oyligini olar edi. Keyin o 1-2 yildan keyin boshqalarga ham ruxsat etildi. Shuning uchun men boya kichkina bir o'rtacha pensiya bilan qanoatlangan bo'lsam, keyin ish haqi qo'shilgandan keyin mana 5-10% ko'p qattiq o'yga nimaga
soğan yok, tarşıge soğan yok. Demek pensiya ta'minoti yaxshilandi. O'tgan 7 yılda pensiya ta'minoti yaxshilandi. Pensionerler pensiyasını o'z vaqtida oladigan bo'ldi. Bu ikinci katta oshib ketgani yok. Lekin katta oshib ketgani yok deyapti pensioner Ubaydullayev. Xo'p, keyingisi. Keyingi masala, pensiya masalasini shu yerda nuqta qo'yamiz. Keyingisi. Xullas, men yana aytamanki, keyingi bir iki yıllardan keyin hammaga ishlaydiganlarni hammasiga ham pensiya ham ish haqi to'la berilishi amalga oshgandan keyin pensionerlar uchun bu juda katta o'zgarish bo'ldi. Uchinchi bittasi men agar masala iqtisodiy masalalar bilan davom etadigan bo'lsa Mirziyoyev davriga qadar plastik kartochkalarida juda katta bir o'pirilish bor edi. Bironta savdo do'koni plastik kartani to'g'ridan to'g'ri qabul qilmas edi 20% gacha. Bo'lmasa eng kamida 15% skidkamni olardi. Plastikadagi o'zgarish yoki plastikadagi tafovutni biz endi u kimni cho'ntagiga ketadi, qanaqa cho'ntakka ketadi? Bu uzoq vaqt bu narsani biz aqlimiz yetgan yo'q, hozir ham yetmaydi. Kimni cho'ntagiga bordi, bilmayman endi. Ba'zi ahli gaplar chiqdi keyingi paytda o'sha masalalarda balki ular boyib qolgandir, lekin 15-20% plastik karta pas yurardi. Va biz unga rozi edik. Hech qanaqa magazinda, do'konda bu tortishuvga sazovor bo'lmagan vaqti keldi. İki yıllardan keyin plastik kartalar to'g'ridan to'g'ri o'tadigan bo'ldi. Uni endi ba'zi bir etaplari bor. Umuman shu dollarda darajasi ham keskin ko'tarildi. Bu ham rost gap. Qarangda Sharof aka, qiziq bir holatda, qiziq bir holat. Ana o'sha pensiyani vaqtida berilishi norma. Norma. Bu me'yor, shundoq bo'lish kerak. Plastik kartangizdan 10 so'm pulingiz bo'lsa, 10 so'm yechib olishingiz, 1000 so'm bo'lsa, 1000, million bo'lsa, million yechib olishingiz ham norma, me'yor. O'sha buzuk narsani me'yorga tushirib qo'ydi xolos. Shuning uchun bilmadim, to'g'ri qilmasligi ham mumkin edi. Sharof aka, keling shu joyda prezidentni o'zidan ham eshitaylik, o'zini o'sha ortda qolgan yillarida qilgan mehnatini o'zi qanday baholaganini. Nima aytsangiz, biz hammamiz, yana bir marta aytaman, 5 yillik oldin deputatlar emas, 5 yillik oldin senatorlar emas, men ham o'zgarganman, men ham o'rganganman, xalqimdan o'rganyapman va xalqimiz ham kechagi xalq emas, kechagi O'zbekiston emas. Buni mana shu xolisona kelgan mana shu bizni do'stlarimiz ko'rib o'zlari e'tirof etyapti. Prezidentni bugungi nutqidan bir parça eshitdik. Endi mana pensiyani aytdingiz, plastik kartadan bir o'zingiz xohlagan yo'q, normal darajada pul yechib olish imkoniyati paydo bo'lganini aytdingiz. Yana bir ikkita misol aytsangiz. Masalan, yo'q, bir ikkita emas. Bir 10 ta misol aytaman, mayli tezroq aytsangiz, tezroq aytaman. Faqat uyimizdan chiqdik, propiska muammosiga duch kelardik. Bu bir. Bu masala sekin-sekin o'nglandi. Uyimizdan chiqdik, propiskamiz bo'lmasa ishga qabul qilmasdi. Hozir bu narsa so'ralmaydi. Undan keyin agar mamlakatdan tashqariga bir qadam qo'yadigan bo'lsak, endi hali nima deydi, jahannamda qil ko'prikdan o'tishga to'g'ri kelardi. Bir tomoni minalashib ketgan, ikkinchi bir tomonida qil ko'prik qo'yilgan, bir mamlakatdan ikkinchi mamlakatga o'tish endi nima edi? Juda hali qil ko'prikdan o'tish bilan barobar edi. Bu narsalar qo'shnilar bilan munosabatlar yaxshilandi. Xo'p. Yana biz shu orada masalan men o'zim O'sh degan mamlakatga borib keldim bemalol. Hatto shunday bir nimalardan bordik. Borgan boshimizda dokumenti uncha to'g'rimas ekan. Ochiq gap, endi hozirroq shu keksalarning idorasida ishlaymiz dedik. O'shanda ham ozroq shikitga bo'ldi. Undan tashqari boshqa mamlakatlarga borib kelganlarni eshittirdik, duo qildi odamlar. Mana shularning ba'zidan sekin-sekin juda katta ahamiyati bor edi o'z paytda.
Hazır endi eng katta o'zgarish menimcha dindor man deganda hammasi endi bir 90% ro'yxatda turar ekanda mahalladan tortib uyog'i tuman undan keyin milisada yana bir undan tashqari haligi nozik idorada dindor degani ichki dushman sanalar ekan bu masala mutlaqo olib tashlandi dindorga bo'lgan shubha bugun mutlaka yok. Bana ruhat optaşlanışımdan birge yana o şapette insanda var. Şunda izah verildi ki bu kara ruhat bitti dindarda uzige gınamaz. Onu aile azalarıge, balalarıge, acılıklarıge tasar kıladı. Ular amca haliye çığırıldı. Mutlaka optaşlandı. Atası balasıge, balası atasıge bu masalada cevap vermeydi degen. Prezidentin o şapette izahlarıyım. Cüde katta ahametke ige buldu. Şimdi yutuklarını sana buldunuz mu? Hani yok, hani köp mü? Yok yok, mayli. Kıska kaldır. Şimdi bana şu kara ruhatlarda yana arkasından 159. degen statya çıktı. Ben hazır geçen aklım yetmeydi. Kanisyon tuzumda ton tarış derdi. Kanisyon ton tarış tuzumda ton tarış bu için bir caslı dinge katta turma tuğulup taşıp gitti. Turmanı mutlaka optaşladık. Bu yapıldı. Doğru. Kontingent kamayıp endi qarang, yana bitta juda qiziq masala. Shu O'zbekistonda ichida bizda janob tinchligimizni qo'ruvchisi bo'lgan militsiyamiz, tak 64 ta sun'iy post yaratgan edi. Biz o'zimiz ham necha marta masalan shu yerdan Jizzaxga borgungacha 3-4 tasidan o'tardik. Bir marta prezident prezident emas, hatto shoferlar oddiy yo'lovchiligi nima qiladigan yuk tashiydigan mashinalarning gapini eshitgan. Men YouTube'da ham boshqada ham Farg'onadan yoki aytaylik Andijondan chiqsak Samarqandgacha 17 ta postda o'lpon to'lab o'tamiz deradi. Bular hammasi qonunsiz ekan. Bir kunda olib tashladi, davlatni biron chekkasi qulab tushgan yo'q. Tak, kim olib tashladi? O'sha Mirziyoyev davridagi yangi O'zbekiston deymi? Boshqa deymi? Siz aytmasangiz meni esimda ham yo'q. Bu boshida shunday bo'lgan, to'g'ri. Bular hammasi muayyan haligi nima deydi? Konkret odamlarni o'lpon, cho'lpon yig'ish bir metodi ekan, usuli ekan. Bularni olib tashlasa, siz o'ylaysiz, Mirziyoyev hammaga yoqaveradimi? Bu to'siqlardan kun ko'rib turgan o baland mavqida turgan qancha iltimoslar boshqalar o'shalarga yoqadimi? Shuning uchun men o'ylayman, endi mana shularning oqibatida eng og'ir bittasi bor, yana eng og'iri biz ish izlab ketadigan mamlakatdan shunday chiqadigan odamni xoyinga, dushmanga, iflosga, yaramasga, dangasaga taqqoslardik, orqasidan keyin ayrim hokimlarimiz haromlarim deb so'qvarardi. Butun bir tumaniga qo'shib, o'lganlari avtobusimdan o'lib ketardi, qolganlari o'sha yerda o'lib yo'q. Mana shu Mirziyoyevni, mana shu bugun, mana shu xizmatini alohida aytish kerak. Bironta o'likni qoldirgan yo'q. Bironta o'likni o'ldi, o'ladi. Bundan keyin ham endi agar ishsizlik mana shu darajada hali qolsa, bizda ishsizlik oqibatida o'lib kelayotganimiz Afg'oniston urushidan ko'ra 10 marta katta. Lekin mana shu Xudoga ming shukr, shularni birontasini o'ligi o'zga davlatda qolib ketgan yo'q. Mana buni biz tan olmasak, Xudoni oldi ham, bandani oldi ham alay qilamiz endi nima deydi, nohaqiqat bo'ladi. Bugun mana shularni alohida ko'rsatsak, biz o'sha qisqa Mirziyoyev o'ziga, o'zini davriga mana shu fundament yaratdi. Endi mana 7 yillik deyapsiz, 7 ga 7 degan raqamni ko'rsatdingiz. Menimcha shu 6.5 birinchi davrdagi prezidentlik bosqichidan ikkinchi davrda Domla, ikkinchi davrga, ikkinchi 7 yillikka alohida o'taylik. O'sha kelgusi 7 yilda qilinadi. Sizning nazaringizda qilinishi kerak bo'lgan ishlar. Ortda qolgan 7 yilda siz hadib 7 yil ortda qolganini 6.5 yil deyapsiz. Ha, xo'p, 6.5 yil bo'lsin. Shu 6.5 yilga yaqinman. Shu ortda qolgan o'sha 6.5 7 yilda Shavkat Mirziyoyev nimaga ulgurmadi?
nima ishni chala qildi? Qanday kamchilikka yo'l qo'ydi? Ko'p. Ko'p. Nima? Biz algi nima deydi? Shu davrda men shu eng katta ulgurmagan, eng katta bir natijaga erishmagan sohasi korrupsiyaga kuchli zarba berish imkoniyati bo'lmadi. Korrupsiya oshsa oshdiki, korrupsiya kuchaysa kuchaydiki, korrupsiyani o'ti, dami, olovi pasaygan yo'q. Endi men bu yerda ham bir adolatli nimani aytmoqchiman, o'zimni fikrim. Kimgadir ma'ni yoqmasa yoqmas, xudoga qarab aytganda korrupsiyaga endi bitta faqat endi albatta prezidentda richak prezidentni qo'lida, juda katta richak. Lekin biz ham qarab turmasligimiz kerak. Jamiyat ham qarab turmasligi kerak. Yo, endi richak, ne qaray? Domla, birinchidan, hozir aytdingiz, korrupsiyaga qarshi zarba berishga imkoniyati bo'lmadi dedingiz. Qanaqa kim yaratib berish kerak u imkoniyatni? Bu bitta savol. Ikkinchi savol shuki, balki istagi bo'lmagandir. Juda ko'p qarorlar chiqdi. Farmonlar ham chiqdi. Korrupsiyaga qarshi kurash agentliklari tuzildi. Kuchaytirish haqida katta umid, orzular uyg'ondi. Lekin men nazarimda korrupsiya juda katta bir aligi chirmashib ketgan chirmog'iga ekan. Juda chuqur kirishadigan, o'rnashadigan zang ekan. Menimcha bu 7 yillikda eng katta kurash korrupsiyaga qarshi bo'lish kerak. Korrupsiyaga agar biz yetarli zarba bermasak, hozirgi aytilgan marralarni birontasiga biz yetib bora olmaymiz. Birontasini to'la ustidan g'alaba qila olmaymiz. Mana oddiy misol. U biz pullarni ajratavuramiz, pullar yetib bormaydi. Pullar yetib bormaydi, bitta gap. Mana hozir ijtimoiy tarmoqda hozirgina mana 5-10 mirza oldin paydo bo'ldi. Qarang. O'z avtosanoatda qurilish bilan shug'ullanadigan boshqarmasi qisqa bir muddatda Asaka avtomobil zavodini qurilishi bilan bog'liq kengaytirish ishlarida o'sha yerdagi ayrim g'alamiz ochko'zlar bilan birgalikda 21 milliardni propiska qilib tashlagan ekan. 21 milliardni. Mayli, endi baribir qo'lga tushdi, ertami kechmi qo'lga tushdi. Hozir bir qanchasi qamoqda olinganligi haqida mana o'ylay qildik. Gaz sohasida juda katta ko'p odamlar qamaldi. Elektr sohasida juda ko'p o'g'irliklar. Endi oldin ko'p aytganmiz, yana aytaversak, masalan, xalq ta'limida bitta shahar miqyosida odamlar 100 milliardga yaqin 40 mablag'i 100 milliardga qarab borgan bo'lsa o'g'irlangani. Qamalgan odami 1 yilga yaqin odam qamalib o'tiribdi. Xalq ta'limini arboblari. Lekin korrupsiya shunday bir og'ir dard ekan, u tepadagilarini ushlash, haligi shoxlarini qoqib, bargini tushirib nima qilaverar ekansiz, tomiriga yetib borish juda qiyin ekan. Endi yo'q, qiyin, lekin keyingi 7 yilda ana o'sha korrupsiyani zo'rayishiga, kuchayishiga aksincha bir sharoit kengayib ketgandek bo'lmayaptimi? Unga qarshi kurash o'rniga korrupsiya holatlarini kuchaytiradigan sharoit paydo bo'lib qolganga o'xshayapti-da. Endi sharoitga qarab agar o'tadigan bo'lsak, sharoit qayerda bo'ladi? Sharoit qayerda tug'iladi? Biz mana keyingi paytda juda ko'p o'g'irliklarni boshqalarni muhokama qilganda men yaqinda bir iqtisodiyot universitetida mana shu masalalarni muhokamasida qatnashdim. Respublika prokuraturasini bir yig'ilishda qatnashganimda Respublika prokuraturasidagi juda tajribali, tajribali nuroniy prokurorlarni, generallarni bir suhbatida bo'ldim. Shulardan men kelib chiqib xulosa qilib aytamanki, biz korrupsiyaga qarshi kurashda
haliyen juda katta kamchiliklarga egamiz. Masalan, jamiyat birga kurashini biz tashkil qila olmayapmiz. Yo, jamiyat birga kurashishi qarang-da. Qarang, Sharof aka, jamiyat qanday birga kurashadi agar tuman darajasida tuman hokimini qarindosh urug'i yor jo'rasi qudalari viloyat darajasida viloyat hokimini qudalari yu barcha qarindoshlariga eng yaxshi masalan amallar, eng yaxshi kontraktlar, eng yaxshi resurslar berilib tursa qanday qilib jamiyat unga qarshi kurashishi mumkin? Endi mana shu haqiqatdan to'g'ri aytasiz. Agar korrupsiyani rivojlantirishga bu hudda biz o'zgartirmasak, endi mana jamiyat deymiz. Jamiyatni kim o'yg'atadi? Jamiyatni ziyolilar o'yg'atadi. Jamiyatda ziyolilarning qurollari nima? Ziyolilarning qurollaridan bittasi matbuot. Ziyolilarning qurol nimalaridan bittasi jonli suhbat, jonli munosabat. Endi qarang, prezident juda ko'p yo'llarni chizib berdi. Masalan, o'tgan yilning oxirida juda katta haligi nima deydi, budjet taqsimoti taqdimotiga bo'lgan yig'ilishda prezident bu budjetni ham nazorat qilishda biz uddasidan chiqamiz, boshqani ham uddasidan chiqamiz, lekin biz tariximizni o'yg'atmasak, tariximizni qadriga yetmasak, tariximizni hurmatini joyiga qo'ymasak, kelajak avlodni tarbiyalay olmaymiz dedi. Kelajak avlod shunga o'xshagan gapni, domla. Uzr, gapingizni bo'lishga majbur bo'layapman, prezidentni ham eshitaylik, ikkalamizla gaplashavermasdan. Demak, o'sha siz aytdingiz hozir o'sha ommaviy axborot vositalari zarurligi to'g'risida hatto muxolifat haqida prezident gapirdi bugun va hozir bir parcha eshitamiz. Ana o'sha nutqdan. Biz demokratiya va ochiqlik siyosatini ishchil davom ettiramiz. Konstruktiv muxolifat faoliyatini yana bir marta qaytarmoqchiman. Konstruktiv muxolifat faoliyatini so'z va matbuot erkinligi, fuqarolarning axborot olish, undan foydalanish va tarqatishga bo'lgan huquqlarini kafolatlaymiz. O'zbekiston fuqarolari dunyoning qaysi o'lkasi yoki mintaqasida bo'lmasin, qonunlarimiz himoyasida bo'ladi. Mana bu parchani eshitganimizcha siz aytgan gaplarni ko'pchiligi sizning tilingizdan masalan muxolifat so'zi chiqqani yo'q edi. Prezident hatto muxolifat so'zini ishlatyapti va konstruktiv muxolifat deyapti. Faqat konstruktiv muxolifat deganda qanday muxolifatni nazarda tutyapti u kishi? Men masalan tushunmadim. Agar siz tushungan bo'lsangiz, boshqa fikrlaringiz qatorida buni ham ayting, ha. Bunday tushunish mumkin. Muxolifat haligi ig'vo yo'lidan bormasligi kerak. Bo'rttirish yo'lidan bormasligi kerak. Qo'rqitish yo'lidan bormasligi kerak va haligi oshirib toshirish yo'lidan bormasligi kerak. Sog'lom muxolifat deb tushunaman men, lekin meni hozir muxolifat so'zini tilga olmadingiz dedingiz, meni yaxshi eshitmayapsiz ekan. Men shu siz suhbatni qo'yishdan oldin muxolifat tarafdoriman dedim. Muxolifat bu davolovchi sanitar kuch bu. Tak jamiyatni sog'lom tomonga tortadigan, kasallangan qismini ozroq haligi nima qilib turadigan, davolab turadigan kuch bu. Tak muxolifat bo'lmasa juda yomon o'rmalab ketamiz. Juda yomon haligi qilib ketamiz, nimalarga g'orga qarab tortib ketamiz. Shuning uchun muxolifat umuman bizni ozroq kuzatib turadigan boshqa kuchlar, sog'lom kuchlar bo'lishi kerak. Endi hozir shu kunda O'zbekistonda ana o'sha prezident aytayotgan konstruktiv muxolifat, umuman konstruktiv emas muxolifat bormi o'zi? Qandaydir kuch ana siz aytayotgandek nazorat qiladigan, ha? Yo'q, men yo'q deya olmayman, lekin hozircha yuzaga chiqolmayapti. Yuzaga chiqish uchun kim yo'l bermaydi? O'sha sog'lom konstruktiv muxolifatni ko'ra olmaydigan kuchlar bor. Bu kuchlarni endi sekin-sekin prezident ham mana birinchi prezidentlik prezidentni kuchi yetmaydigan kuchmi u? Yo'q, endi bundayda
o muhalifatga karşı turadigan kuşlar oddiy kuşlarmas. Bu juda chuqur ildizotgan, juda katta iqtisodiy qudratga ega bo'lgan, juda katta boshqaruv tizimlarini jilovini qo'lda ushlab turgan odamlar. O ularda ayrim bir ta'sir kuchlarini aliqsangiz, ular muxolifatni mana oddiy bitta aytaylik partiya tuzaman degan narsa yoki harakat butun mana Allakulov Allakulovni aytayapsizmi? Bitta Allakulovlar. Ha mana siz bilan gaplashtirgan paytda ular bugun masalan mana hozir Toshkent vaqti bilan soat 16 da boshladik suhbatimizni. Ularni oldinroq qilgan e'loniga qaraganda shu soatlarda Allakulov partiyasi imzolarini Adliya vazirligiga topshirish kerak edi. Lekin so'nggi suhbatdan tushunishimcha Allakulovni o'zida ham umid qolmagan bu partiya ro'yxatga olinishiga. Mana kim ana o'sha Allakulovchilarga qarshilik qilayotgan, siz aytayotgan ulkan qudratli kuch bir uni qandaydir bir shaklu shamoilni to'g'risida nimadir deya olasizmi? Agar Mirziyoyev xabardor bo'lmasa. Ha, menimcha shu vaqt keldi. Ba'zi bir odamlar endi prezidentni ham ishontirgan bo'layapti. Ijtimoiy tarmoqlardan ham uyalmay chiqyapti. Bizni demokratiya davri emas deydigan odamlarga ham biz toqatni eshitib turibmiz. Endi biz ibtidoiy jamoa davrida emasmiz-ku endi bu qanday? Bir Eronda mingta partiya bor, qarang, Eronda. Tak. Amerikada ham bir necha yuzlab partiya bor. Tak. Lekin eng qudratli partiyaga bular birikadi. O'shalarning o'rtasida kurash ketadi. Endi bu kurash, bu kurash xunrezlik kurashiga aylanmasligi uchun biz axir sal tushunib yetishimiz kerak. Bu xunrezlik kurashiga qarab bormayapti-ku. Tak. Maqsad uni tagidagi maqsad xunrezlik kurashi emas-ku. Biz endi oldingi hukmron partiyani yiqitgandan keyin buni hammasini nimadan qilishdan o'tkazamiz degan masala qo'yilmaydi-ku axir. Bir safar ular ham muxolifatga aylanadi. Bir muxolifatga aylansa bitta savolda shu bugungi 4tami 5tami mana hatto men yaxshi bilmayman shuni. 4tami 5tami partiya birontasi jamiyatni nimasida tura oladimi shu jamiyatni manfaatiga xizmat qiladigan bo'ldi. Jamiyat manfaatiga xizmat qilamiz deb prezidentlikka nomzodlarni ko'rsatishdi-ku. Yo bahosini oldi-ku. Siz nima? Yo siz nima ularni yomonlayapsiz hozir? Yo endi masa bitaman emas, xalq ularni bahosini berdi. Mana endi men bularni hammasini taniyman, endi uchrashuvdan turaman. Bir xillarim bilan qadrdonligim bor, hurmat qilaman. Bular bir prezident, ikki prezidentdan keyin bular sekingina vakolatini topshirish kerak-ku. Bir endi hatto bir o'sha bir tartibga kiritish kerak. 5%gacha ovoz olmagan partiya vakolatini topshiradigan bir qonunlar qabul qilishimiz kerak. Qonunlarimizni bir qayta ko'rib chiqishimiz kerak. Mana korrupsiyaga qarshi kurash deyapti. Bu suhbatimizni to'xtang. Korrupsiyaga qarshi kurashib bo'ldik. Suhbatimizni siyosiy qismiga o'tdik. Siyosiy qismiga ham hozir keling. Nuqta qo'yaylikda, nuqta qo'yishdan oldin siz bir aytingchi, kelgusi 7 yilda o'sha Allakulovni partiyasiga o'xshagan muxolif so'zini bo'pti ishlatmaylik. Yangi mustaqil siyosiy partiyalar paydo bo'ladimi? Ularni davlat ro'yxatga oladimi? Aminman. Lekin Allakulovda ham katta xato bor. Allakulovda ham. Allakulov charchadi bechora. Uni ham tushunish kerak. Allakulov partiyaga qadar 16 yil o'zini oqlab, oqlagandan keyin jamiyatga qaytishi uchun 16 yil kurashdi. Qarang. Shunda katta bir aliga hukumat mafiyasi, hukumat mafiyasi bor. Hukumat mafiyasi Birlashgan Millatlar Tashkilotini jahon miqyosidagi oliy sudi tomonidan oqlanib kelgan odamni 16 yil ish bermadi. 16 yil Birlashgan o'sha hukumat mafiyasining gazetalari bor. Seni sud oqlasa ham
biz oklamayım asan kimsen. Gazetede şunday çıkışları üyetemez mi? Lekin vakti geladı. Yüde kattı ağır bahalar veriladı bana şunday. Prezidentlik için yetme yaptı mı ana oşa hükümet mafiyası ge? Şimdi bakarım. Hükümet mafiyası ge. Bitti ikide adam. Hatta o prezident bozayan birden gelip yıkılmaydı. O ançakına, en bana o şu 6,5 yıl gerek buldu. Prezident özgeyen benimce fundament yarattı. Şimdi biz prezidenti her bir karındaşı geyem asılıp, uruk aymağı geyem asılıp, mayda çüyde narsalarını alıp, alı yıkılavursak biz prezidentiyem, yüde koptamandan sağlığı geyem, kayfiyeti geyem, programması geyem, tasır geyem bulamız. Prezidenti hizmetini yem, kıladığı vazifesini yem, boş masalaları ge, biz özümüz işlerimizi koşuşumuz gerek. Gelin, yani hazır prezidentin 14. iyul günce kasamiyat kabul kılış marasımı da aitken kıdyan nuktkıdan yana bir parça işleyelik kadrlar hakkı da. Parça bugündeki rahbarlarga şirayli balamparvaz gapiga karab yemez. Faaliyetinin anık anık neticelerine karab baka biramız. Konunlarını, adamlarını mensimaydıgan, ularga kopal münasabatta boladıgan. Bürokratiya va eng asosi korrupsiya balosiga berilgan har qanday rahbar bilan u yo vazir yo hokim bo'ladimi? Boshqa mas'ul vazifalardagi amaldor bo'ladimi? Salbiy harakatlar bilan davlat obrusiga putur yetkazayotgan bunday kishilar bilan uzil-kesil xayrlashamiz. Ularning o'rniga bilimli vatan va xalq tashvishi bilan yashayotgan yosh-yosh yigit-qizlarimizni qo'yamiz. Yangi gap emas, Sharof aka. 6,5-7 yildan beri aytilib kelayotgan gaplar. Yana shu gapni takrorlayapti prezident. Endi. Lekin, ha. Prezident. Ayting, xo'p. Prezident tarix uchun ishlaydigan bosqichga keldi. U 6,5 yil o'zini kuchini, qudratini, fundamentini yaratishga ham endi ochiq gapda ajr biz ko'p mamlakatlarda prezidentlarga ham qanaqangi qarshilik bo'lganini, qanaqangi prezidentlarni ham masalan qo'l oyog'ini bog'lab tashlagan, bironta harakatsizlik qila olmagan joylarni ham bilamiz-ku endi. Tak, shuning uchun prezident u bosh vazirlik davriga baho berib aytdi, men tishimni tishimga qo'yib keldim. Tishimni tishimga qo'ymaganimda bu vazifada bu joyda o'tirmasdim dedi. Endi biz shu bir nima deydi, roparadan kelayotgan arzohaga Yoruparadan kelayotgan timsohga endi kallamizni sho'ng'ib bizni jamiyatda mafiya kuchlari oligarxlar yaxshigina mafiyaga aylangan edi. Yaxshigina. Endi ularni bir xil sekin-sekin tomirlari qirqilib prezident yangi 7 yillik bosqichda 7 yil men vazifamda turaman degandan keyin odamlar endi ozroq boshqacha nima qiladi, boshqacha munosabat ham o'z-o'zidan kela boshlaydi. Lekin haqiqatan kadrlar masalasida prezident juda bosh qotgan bo'lishi kerak. Bu hokimlarni saylaymiz degan gapni ham ayta olmadi. Sabab hokimlarni saylash masalasida ham biz bosh boshliqqa o'tib ketishimiz mumkin. Buni keyin haligi nima deydi, o'rmonga o'tib ketganday to'xtatib ham bo'lmaydi. Bu balki oddiygina o'sha tizginni ushlab turish istagi, o'sha tizginni qo'ldan chiqarvorsa qanday boshqarishni bilmasligi ham emasmi bu? Oddiy o'sha kommunistcha boshqaruvdan boshqacha boshqarish mumkinligini bilmasligidan bo'lsa kerak balki. Endi biz kommunistik tizimga ham qattiq tosh otavermasligimiz kerak. Yo'q, endi o'sha yakka hokimlik masalasida endi bu. Kommunistik tizimni ham yaxshi tomonlarini olishimiz kerak. Kommunistik tizim yo'ldan borib Xitoycha cho'kib qolgan yo'q. Uni ham tajribalarni o'rganishga endi borib Xitoy tajribasini o'rganib kelyapmiz. Bu qayerda temir intizom bo'lsa, temir intizomni biz olishimiz kerak. Mana shu nuqtai nazardan tak prezidentdan bu 7 yillikda biz ayrim hokimlar endi qochib qutula olmaydi deymiz. Hokimlar bu butun bir katta tizim bu.
bu tizim maneviyatsız bo'lib qoldi bir qismi. 30 yil biz faqat bozor iqtisodini bayrog'ini ko'tardik. Maneviyat orqada qolib ketdi. Qarang, bir tumanda 300 ming, 500 ming aholisini otasi hokim bilan zam hokim katta bir yig'ilishda urib biri burnini sindiryapti. Ikkinchisi endi qayrini sindirganligini endi uni aytmam bo'lmaydi, uyat bo'ladi. Demoqchiman, odamlarni oldida mushlashayapti. Undan tashqari yarim hokimni oldidan kirib chiqayotganga bironta bola yoki bir yosh bola ham toqat qila olmaydi. Ma'naviyat o'z-o'zida. Endi biz ma'naviyat idorasi tashkil qilib qo'ygan bo'lsak, ma'naviyat hal bo'lavermaydi-ku. Yo'q, endi bu o'sha so'zni ham nimasi to'g'risi sikas chiqib ketdi. Ma'naviyat desak odam ko'nglayini degan bo'lib qoldi. U kadrlar prezidentni kadrlar boshqarmasi qarasa bo'lmaydimi? Yoki ular o'zlari ham ana o'shanday so'kinadi-da. O'zlari ham so'kinadi. Bu o'zbekcha boshqaruv so'kinishiga qarshiman. U yerda ustaman. Nihoyat darajada pixini yorganlar juda ko'payib ketdi. Mana bugun prezidentimiz agar mana shu 7 yillikni bosh vazifasi korrupsiyaga qarshi kurash desalar, men prezident apparatida 1 milliardni urib ketgan bir ablaqning familiyasini yozib beraman. Va shuni dokazat qilib beraman. U yerda emas, bu yerda emas, Nuroniyda urib ketdi. U ishlayaptimi hali ham u kishi? Yo'q, endi mayli endi. Nuroniyda urib ketgan endi Nuroniy ham shuni bosib turibdi. Nuroniyni adresi yomon bo'lmasin deymiz. Endi shuni ertaga ochay desak, Nuroniy qayqa qaragan. Nuroniyni ayrim rahbarlari umuman yo'q edi u paytda. Yoki Nuroniyni boshqa rahbarlari o'shanga aralashganlari hammasi ular ham juda yaxshi haligiga ildizga ega. Mana aytaman, prezident apparatida mana shunday bir maddoh, mana shunday bir korrupsioner, mana shunday bir olchoq prezident apparatigacha borib o'tiribdi. Demak, korrupsiyaning ildizi juda yuqori. Yoki bittasi, men yana 7-chi marta aytaman, Qahramonov. Endi butun klanlari sanab berildi. Kimdi undan tiliqchisi? Men shunga hayronman. Kimdi tiliqchisi? Shu o'z-o'zidan prezidentim necha marta tanqid qildi, ishlardan tushirib, boshqa qildi. Bunday odamlar ba'zan o'rmalab chiqib ketar ekan o'rgimchakka qarab, hozir ham juda haligi nima deydi, odamlarni korrupsionerlari borib tekshiradigan haligi muqaddas odamga aylanib qolgan. Shuning uchun men aytmoqchiman, agar korrupsiyaga qarshi umumxalq kurashi boshlansa, o'shandagina biz sal dadillashamiz. Qanday tasavvur qilasiz? Qanday tasavvur qilasiz, domla? Bu qandaydir absurd teatri bo'lyapti-da. Siz aytyapsiz, Quronboyevni hozir ayblayapsiz, lekin o'zingiz aytdingiz, ana o'sha masalan o'sha Surxondaryodagi vaziyatni o'rganish uchun aynan Quronboyev jo'natilgan Sardor Umrzoqov tomonidan. Deji qiziq-da, chinakam absurd teatri. Xo'p, absurd teatri shu darajada ekan. Nima uchun Mirziyoyev shuni ko'rmayapti degan savolni ham bir chekkaga qo'yib, hozir siz aytgan gapga qaytay. Umum xalq kurashi deyapsiz. Qanday tasavvur qilasiz korrupsiyaga qarshi umum xalq kurashini? Uni shakli qanaqa bo'ladi? Shunga bitta misol keltiraman. Nimani mustaqillikni boshida jinoiy guruhlar mamlakatni egallay boshladi. Uni tepasida turganlarni endi hozir va ana o'sha paytda men Karimovni juda dadilligini va Karimovni judayam bir so'zli qat'iy ekanligini, mana Karimov davrini ham bir 5-10 yilini o'rganish kerak, tajribasini o'rganish kerak. 91 yilda men gazetani redaktori bo'lib keldim, 91 oxirida shu shaxsan menga bergan topshiriqlar asosida men gazetaga katta shapka e'lon qilganman. Uyushgan jinoyatchilikka qarshi o't ochamiz degan. Uyushgan jinoyatchilik tilga olinmas edi. Hokazo. Endi shunga ham ayrim sabab bo'ldi. Ayrim nimalarda prezidentni inkor etadigan kuchlar paydo bo'ldi. Prezident bir holdor deganda qamatdi olib.
bütün vadiyini titretken, o şu Kırgızistan'a titretken, Haldar degen, şimdi bunlar özünün liderini topadı. Ana o şanı prezident alıp gelip taş turmaya tıktırıp koydu. O şu payda şimdi ortak almatıp dedi, o inçe almatıp, o şanı özü tepesi de bugün, keyin Haldar'da kaçıp geçir diyen almatıp da, o şu davurda içki işlerinin kolu var. Çünkü ben o şu komisyadaydım. Şimdi ben ayıp koyayım. Prezidentke şunday bir akbarat geldi koluya. Ve bizden 9 kişinin Mavla Umurzakı başlığı da Allah'ı samolyotla uçurdu Andijon'a. Haldar, prezident kamatıp koygan Haldar'a taştırma tuğulgan kününü Andijon'a boru uskazıp gelişke ruhsat bergen. Tasavvur kılın. Hmm. 13 yanvar kulları onu tuğulgan künü yegen. 92. Şunu 9. günü prezidentin stoluna malumat gelgen, bugün Haldar Andijon'a gitti de. Ve biz onu şaşırdık. Şunu şimdi ben yarıtıcı bulup gittim gazetede. Biz barıp Andijon'a düştük. Andijon'da hakimini uşa günü işten alınken Halbirzayıp, işte alışımıza dekancı bugün alıp Toshkent'e uçur varken biz sana prezident çakırı yaptı de. O gelip prezidente işe gidip oturken, bütün komandası işte alınken Haldar 13 günü denerjenesine ooo kaza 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 hamması yığılgan. Lekin bizde içki kuraşadigan kuşlarımız içki hainler Haldar'da saklap kaldı. Hamma kolga alındı. Haldar turmada hem yok. Aligi kolga alınganlar içi de hem yok. Çünkü oşa tolgan kunu otadigan joyda aligi barakan. Yaşırın kod barakan. Endi xodlar hammasi yaratilgan, endi Andijon o'zicha o'sha paytda ham hozir ham jinoyatchilikda markazlaridan bittasi mana vagonetkala yuradigan Qirg'izistonga yo'llar bor ekan, ikkita ustasi ochildi. Xuddi o'shanga o'xshagan bir tunnel bor ekan, chiqib ketdi. Haldar qo'lga tushmadi. Lekin boshqa hammasi qo'lga tushdi. Endi demoqchiman. Uyushgan jinoyatchilikka qanday kurashgan bo'lsak, korrupsiya uyushgan jinoyatchilikda mahsuli. Uyuşkan cinayetçiliğinde real korunuşu bu. Şaraf Ağa, suhbat için rahmat. Azat Nazar'da bugün publisist Şaraf Ubaydullayev mehman oldu. Suhbatını ben Sarvar Usman'a alıp vardım. Görüşünce.